Mana sizga yana yangilik 2026-yilga. Nima yangilik aytarkan deyapsizmi? Burchlarimiz bor, to'g'rimi? Eng zo'r, eng aqlli, eng ishbilarmon, eng omadli, eng mehribon, eng mehnatsevar, eng zo'r, dunyodagi eng zo'r odamlar qachon tug'ilgan, bilasizlarmi? Sumbula burji. Shunga ishoninglar, chunki o'shalar bilan do'stlashsalaringiz, hech qachon sizni xafa qilmaydi, keyin umrbod siz bilan do'stlashadi. Keyin yana tag'in yana bitta narsa: ular hech qachon yolg'on gapirmaydi, harakat qiladi doimiy sizni qo'llab quvvatlashga. Shunaqa sumbula burjlari, shunaqa sumbula burjlari Nima deysan? sizga do'st bo'ladi.